Assalomu alaykum, aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizlar, Alloh haq subhanahu va taolo sizu bizlarga turli hukmlarni Qur'on orqali amr qilib buyurgan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamga Makka mukarramada va Madina Munavvarada istiqomat qilib turganlarida bizlar uchun bu dunyoda nima ishlarni qilishligimiz, nimalardan qaytishligimiz haqida ham buyruqlar va hadis qudusiylar orqali bildirilgan. Alloh azza va jallani bizga buyurgan ibodatlarini olib qaraydigan bo'lsak, ro'za ibodatini oling yoki bo'lmasa haj ibodatini, zakot ibodatini va boshqa ibodatlarni. Hamma ibodatlardan ko'ra namozni nihoyatda darajati baland. Nima uchun desa, yagona namozgina, azizlar, yerda emas, merojda buyurilgan. Namoz bu nihoyatda buyuk ibodat. Namoz bu mo'minning merojidir. Ibodatlarning gul tojisidir. Inson uchun, musulmon uchun, mo'min uchun qalbini rohati, vujudini rohati, eng baxtli damlari u insonda jaynamozda peshonasi sajdada turgan holatlari bo'lar ekan. Lekin keyingi paytlarda savollar tug'ilyapti. Mana shu namoz haqida, azizlar. Man bugun namozni fazilatlari haqida gapirmoqchi emasman. Bugun namozxon haqida gaplashmoqchimiz. Chunki nega namoz o'qiymiz degan savolga javob qidirmoqchimiz. Nega namoz o'qiymiz o'zi aslida? Bizni namozimizga, bizni sajdamizga yaratgan Robbimiz muhtojmi? Yo'q, astag'firulloh. Biz muhtojmiz. Biz bandaligimizni bajo keltirishlik uchun Allohga sajda qilamiz, azizlar. Lekin aslida namozxon namoz o'qiganligi sababli barcha gunoh ishlardan to'xtamoqligi lozim. Qur'oni Karimda Alloh azza va jalla marhamat qilib aytadiki, astaizu billah: "Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi va aqimis solata, innas solata tanha anil fahsha'i wal munkar va la zikrullohi akbar, vallohu ya'lamu ma tasna'un." Sadaqallohul azim. Alloh aytyapti payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga: sizga kitobdan vahiy qilingan narsani tilovat qiling va namozni to'kis ado eting. Albatta namoz fahsh va munkardan qaytarur. Albatta Allohning zikri ulug'dir. Alloh nimani qilayotganingizni biladi, dedi. Qarang, namoz o'qishligimizda namoz bizga beradigan yordamini Alloh o'zi aytib qo'yapti. Vaqimis solata, inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Namoz o'qing, namoz sizlarni barcha fahsh ishlardan, munkar ishlardan to'xtatadi. Demak, kim namoz o'qisa, ushbu oyatga muvofiq fahsh ishlardan va munkar, ya'ni qaytarilingan gunoh ishlardan to'xtashi kerak. Namozxon shunday bo'lish kerak, azizlar. Lekin hamma namozxon ham shunday bo'lyaptimi? Odamlar ichida namozxon bo'la turib gunohlarni qilayotgan, fahsh va munkar ishlarda ham bardavom bo'layotganlarni ko'rmayapmizmi? Hatto ba'zi bir dinimizga nisbatan yoki ibodatimizga nisbatan beodobona munosabatda bo'ladiganlar uchun bahona qilinib, mana shumi namozxoning, undan ko'ra men benamoz bo'lsam ham bundan a'loroqman deyishlikkacha boradigan gaplarga sabab bo'lmayaptimi? Lekin bu yerda, azizlar, namozni aybi yo'q. Namozxonning aybi. Namoz har qanday fahsh va munkar ishdan to'xtatish kerak. Bu gapni man aytmadim, azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham aytmadilar. Olloh aytyapti. Kim Allohning gapini muhokama qiladi? Kim mana shu joyini to'g'irlash kerak deyishlikka haddi sig'adi? Alloh saqlasin. Astag'firulloh, bunaqa hayolga borishlikni o'zi gunoh. Alloh azza va jalla aytdimi? Bu albatta bo'ladi, azizlar. Agar namoz o'qib turib ham fahsh va munkar ishlardan qaytmayotgan bo'lsa, demak u odam hali o'sha shariat talabidek namoz o'qiya olmabdi. Shomi sharifda yashab o'tgan ulug' zot Shayx Ramazon Buti rahmatullohi alayhi bir mauizalardan birlarida aytibdilarki, butun dunyo ibodatga to'ldi, ammo ubudiyat yo'q debdilar. Ibodat bu insonni go'yoki jasadiga o'xshaydi ekan. Ubudiyat esa uning ruhi. Yotib turib ruku sajda qilaverishimiz mumkin ekan. Bu ibodat, ammo mana shuni ubudiyati bilan, ya'ni o'shanga ruh kirgizish kerak. Bu qalb bilan bo'ladi azizlar. Ana o'shanday ubudiyati, o'shanday ruhi bilan o'qilgan namoz insonlarni baxtiga, saodatiga sabab bo'ladi. Ana o'sha namoz insonlarni gunohdan, fahshdan to'xtatadi. Biz nima qilayotganimizni avval qalbimiz bilan his qilib olishimiz kerak. Tahorat olishdan boshlab. Tahorat olyapmiz. Hozir tahorat olib bo'lgandan keyin men Alloh azza va jallani qabuliga kiraman degan o'y turishi kerak. Tasavvur qiling, podshohning huzuriga kirsangiz qanaqa bo'ladi? Hokim va hukamolarning huzuriga, vazir va vuzarolarning oldiga kiradigan bo'lsangiz, qanaqa hissiyot o'tadi? Yuragingiz qattiq uradimi? Nafas olishga qiynalasizmi? Hayajon bosadimi? Salobati tutadimi? Lekin namoz bu butun olamlarni Robbisi bo'lgan Alloh azza va jallani qabuliga kiryapsiz. Agar unda yuragingiz o'ynamayotgan bo'lsa, qalbingiz titramayotgan bo'lsa, demak o'sha qabulga hali tayyor bo'lib kirmabmiz. Shuning uchun namozga kirishdan oldin butun vujudimiz bilan Robbimiz bo'lgan Alloh azza va jallani qabuliga kirayotganimizni his qilib kirmoqlik kerak. Namozxon bo'la turib o'g'irlik qilsa, namozxon bo'la turib zino qilsa, namozxon bo'la turib pora olsa, namozxon bo'la turib xiyonat qilsa, chaqimchilik qilsa, bevafolik qilsa, yolg'onchilik qilsa, munkar ishlarni qilsa, demak unda narigi Alloh azza va jallani oyati namoz o'qing yomon ishlardan qaytaradi degan oyati qayerga ketdi? Demak biz namozni o'sha talab qilganchalik o'qiy olmaganligimiz uchun ham mana shunaqa namozimiz bizni to'xtata olmayapti. Namoz o'qishimizga e'tibor qarataylik azizlar. Bir rivoyat o'qib qoldim bir paytlar. Majnun Layliga oshiq bo'lib Laylim, Laylim deb sahroga chiqib ketibdi. Sahroda yuribdi ekan, faqat xayolida Laylisi. Xuddi shu sahroda bir obid zohid ham sahroga chiqib ketibdi. U Allohga oshiq bo'lgan. U Alloh, Alloh deb oshiq bo'lib sahroda kezib yuribdi. Bu esa Layli, Layli deb yuribdi. Bir joyga borganda obid namoz o'qiyapti ekan. Majnun uni oldidan kesib o'tib ketibdi. Namozdan tugati hali obid: "Ey Majnun, ko'rmayapsanmi? Men oshiq bo'lgan mahbubimga, Allohga sajda qilib namoz o'qiyapman. Men mana shu zotga oshiq bo'lib butun dunyoni tark qilib shu sahroga chiqib ketuvdim. Sen esa shunda ham menga xalaqit qilib oldimdan o'tding." Majnun u kishiga qarab: "Meni kechiring, men bilmay qopman. Layliga shu qadar oshiq bo'libmanki, ko'zim hech narsani ko'rmay qopti Laylani ishqida. Sizni namoz o'qiyotganingizni ham ko'rmabman. Lekin siz Allohga oshiq bo'lib turib, Allohni qabulida turib, meni o'tganimni qanday ko'rganingizga hayronman" degan ekan. Allohga oshiqlikni da'vo qilyapmizmi? Namoz o'qiyapmizmi azizlar? Hamma narsani unutib, yurakdan o'qishni o'rganishimiz kerak. Shunda o'sha namozdan ko'zlangan maqsad hosil bo'ladi. U namoz bizlarni hamma yomon ishlardan, hamma gunoh ishlardan o'zi to'xtatadi. Faqatgina biz o'sha tartibida o'qiy olmayapmiz, xolos, Alloh kechirsin. Buning uchun namozning ruhini barpo qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam aytgan ekanlarki, bir odam namoz o'qib turganida unga 10dan biri, 9dan biri, 8dan biri, 7dan biri, 6dan biri, 5dan biri, 4dan biri, 3dan biri yoki yarmigina yozilgan bo'ladi debdilar. Abu Dovud rivoyat qilgan hadis. Bu demak bizni xushu huzuyimizga bog'liq ekan azizlar. Shuning uchun ham namoz o'qiganimizda mana shunday xushu bilan, huzu bilan o'qishlikka harakat qilishimiz kerak. Azizlar, namoz tasavvur qilib o'qiydigan bo'lsangiz, insonda juda ham qalbi titraydi. Sajda eng buyuk ibodat. Sajda bandani bandaligini ko'rsatadigan, Allohga eng katta itoatini namoyon qiladigan ibodat. Shayton Allohni inkor qilgani yo'q. Alloh buyurgan sajdani qilmasdan shayton bo'ldi-da. La'nat yozildi, dushman bo'ldi. Shuning uchun biz mana shu sajda qilayotganimizda bizni sajdaga loyiq qilgan Allohga hamd va sano aytib, shukrona bilan ibodat qilishimiz kerak. Shundagina namoz bizlarni fahsh va munkar ishlardan to'xtatadi. Namozxon degan nomga loyiq bo'ladi. Lekin afsus, hozircha azizlar, namozxon bo'la turib qancha xiyonat, uyalib ketasan odam. Mana bu odam namozxon edi, qarang, ishonuvdik. Lekin mana bunday ish qildi, mana bu jinoyatlarni qildi desa, bu namozxonlik nomiga nomunosibdir. Shuning uchun musofirchilikda va boshqa yurtlarda bolam chaqam deb yurgan qancha azizlar namoz o'qib ibodat qilib yuribmiz, duolar qilyapsiz, inshaalloh ibodatlaringizni qabul qilsin. O'shunday joylarda fahsh va munkar ishlardan saqlanishlikning eng yaxshi yo'li namozni xushu bilan, huzu bilan ado qilmoqlik. Mana shunday xushu va huzu bilan namoz o'qishlikni hammamizga Alloh o'zi qalbimizga joylasin. Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu sahobalarning eng badavlati. Hozirga qadar insoniyat tarixida Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu dek boylikka ega bo'lgan inson kelgani yo'q hali. Bir kuni Rasulimiz alayhi salatu vassalam og'ir bir ummatlari bilan sinovga qoldilar. Katta bir urush bo'ladigan bo'ldi. Yog'iy bostirib kelyapti, dushman hamla qilyapti. Musulmonlar zaif. Ularda mablag' yo'q. Ularga bir ot ulov kerak, qurol aslaha kerak. Axir dushman bostiryapti. Vatan, iymon, oila himoyasi. Shunda Rasulimiz alayhissalom o'zlari sahobalarga qarab, Alloh uchun qarz beradigan bormi dedilar. Alloh uchun qarz beradigan bormi? Alloh berganingizni minglab qaytaradi-ku. Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhu shunda hozirgi hisobimiz bilan qariyb 7,5 kilo keladigan tillani olib keldilar. Olib kelib Rasulimiz alayhissalomning oldiga qo'ydilarda, Alloh azza va jalla uchun so'radingiz, men buni olib keldim, mana dedi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu yonlarida turuvdilar. Payg'ambarimiz alayhissalomga qarab, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Abdurrahmon ibn Avf savob olaman deb gunohga ketdi. Menimcha uyiga bir dirham qo'ymasdan olib keldi" dedi. Oilasiga hech narsa qolmadi dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom, "Ya Abdurrahmon, bola chaqangizga ham biror narsa qo'yib keldingizmi?" dedi. "Ha, qo'ydim" dedi. "Qancha qo'yding?" "Ha, qo'yib keldim." Rasulimiz alayhissalom qaytardilar. "Ey Abdurrahmon" dedilar. "Bola chaqangni och qo'yib qo'yib bu narsani olib kelsang qabul qila olmaymiz" dedi. "Bolalaringga, oilangga ham narsa qo'ydingmi?" "Ha, qo'ydim ya Rasululloh." "Nimani qo'yding?" Abdurrahmon ibn Avf yig'ladilar. Ko'ziga yosh olib, "Razzoq bo'lgan Allohni va uni rasulini va'dasini qo'ydim" dedi. Mana shuni qo'ydim dedi. Chunki Allohning va'dasi haq ekan. Zarracha shubha qilmayapti. Keyin nima bo'ldi? Abdurrahmon ibn Avfning haqqiga Rasulimiz duo qilgan edilar, molingga ham, oilangga ham baraka bersin deb. Olamdan o'tganda u zotdan qolgan merosni merosxo'rlarga taqsim qilamiz deb maydalaganimizda qo'llarimiz shilindi deb aytadilar sahobalar. Nima uchun azizlar? Chunki tavakkul, e'tiqod mana shu darajada. Shuning uchun biz bugun Alloh azza va jallani har bir bergan ne'matiga shukr qilib turar ekanmiz, va'dasi haq ekanligini yodimizda tutaylik.